Peygamber sallallahu aytgan, kim mağa cuma günü 100 yo'la salavat aytsa, al qiyomat kuni bo'lganda kelganda anundan bir nur bo'ladi. Agar al nurdu o'shal qiyomatda odamlar bardig'ini bo'lishtirsa-da, bardig'iga yetishadi dedi. Kebir xabarlarda aytilgan ekan, yozilgan ekan arshdan şirağında kim mağa qiziqsa men onu rayim qilaman. Kim menen so'rasa beraman. Kim jaqin bo'lsa mağa salavat aytib menin do'stim Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytib mağa jaqin bo'lsa men onu barliq günahlarni kechiraman. Agar günahlar dengizning ko'gidek ko'p bo'lsa da. Kebir sahobalar aytgan ekan, Allah razı olsun. Qaysi bir majlisda Peygamber sallallohu alayhi salavat aytilinsa, keyin o'shal majlisdan bir yaxshiroq jit chiqadi deydi. O'shal jit osmondan yugoniga cheyin yetadi. Firishtalar aytadi, bu majlisda payg'ambarga salovat aytilibdir deb o'sha jitdan biletganda. Jana kebir xabarlarda kelgan ekan, bir mo'min odam bir mo'min ayol Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam salovat aytishni boshlasa, açılattığında asman eşikleri, perdelerde açılatken, hatta aşağı arz etken salavatı. Kalbayt asmanda bilen perişte, birok, barlık perişteler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salavat etişetken anıqqandan ki. Anan aşağı salavat etken adamı istihara etişetken. Ki aşağı ayarga istihara etişetken Allah Teala qalağanca. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimge qiyinchilik bo'lib bir acet tushib qolsa, al salavatni mağa ko'paysin. Salavat al açıp beradi aның qayg'ı, g'amlarini, qapalıqlarini rizqinda ko'paytadi. Ajablarini atqaradi. Kebir adamlar aytadi, mende bir qo'shim borli, jazovchilar deydi. O'ldi. Anan onu men tushimda ko'rsam, ko'rib aytdim. Alloh taolo sana qanday jazo berdi desam, Allah aytdi. Allah meni günahımı keçirdi. Ne sebepten keçirdi desem aytdi, men qachon Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir qog'ozga yazsam, salavat qo'shib atlı. O'sha sebepte mağa Rabbim ko'z ko'rmagan, quloq uqmagan, hech bir bendenin oyga kelmagan yaxshiliklarni berdi dedi. Anas raziyallohu aytadi, Peygamber sallallahu aytgan, sizlarning biringlarda iymon keltirgan bo'la olmaysizlar. Men ağa yaxshiroq bo'lmayincha o'zidan da, molidan da, bolasidan da, tanisidan da, bar odamlardan da. Yana bir hadisda Hazrat Umar raziyallohu aytdi, anta habbu ilayya. Siz mağa eng bir yaxshi ko'rgan odamsiz ya Rasululloh dedi. Var nesede. Lanım biroq mana nafsim eki jamoatchilik o'rtasida turgan nafsim dan da yaxshiroq dedi. Ağa Peygamber sallallahu aytdi, sen mo'min bo'la olmaysan, men sana nafsingdan da yaxshi bo'lmayincha dedi. Hazrat Umar aytdi, men ant ichib aytaman sizga kitap tushgan Alloh taologa, siz menga yaxshiroq o'z nafsimdan da dedi. Ikki jamoatchilik o'rtasida nafsimdan da dedi. Canimdan da dedi. Shunda Peygamber sallallahu aytdi, "Ey sen Umar, imanın to'liq tamdi" dedi.